Eldor Mustafoyev yoki Murod Rizayev? Murod aka. Murod Rizayev yoki Hasan Turdaliyev? Hasan aka. Ham yana o'sha tanlov, man hurmat saqlagan holat. Hasan Turdaliyev, Orif Tolipov? Hasan Turdaliyev. Hasan Turdaliyev, Davron Fayziyev? Davron aka. Davron Fayziyev, Xayrulla Hamidov? Davron aka. Davron aka yoki Mirzo Hakimov, To'xta Mirzayev ustozimiz? Ha. Man afsus, Mirza Hakim akani faol faoliyatlar davom ettirayotgan davrida ishlamadim, ishlamayapman. Ya'ni ustoz qaytib turibdilar katta musobaqalar davrida. Lekin baribir Davron aka bilan ko'p ishlaganim va sharhlarini endi ko'proq yoqqani uchun Davron aka deyishga majburman. Chunki Ispaniyaning Barselona shahriga, Camp Nou stadioniga taklif etadi. Salkam 100 ming tomoshabin stadionda. Real oq libosda. Barselona o'zining ko'k qizil ranglari aks etgan libosda maydonga tushgan.